Viloyat prokurorim aytibdim. Bularni yeri qonuniga sanna qo'pmi deganda. Rahman. Qana planshetingiz qara. Planshet ko'rsatdim men senga. Sen berib sizga ko'rsatdim. Ey, kim bo'lsa olsinlar. Gapim. Sen bilasan men urun mana. Dur be sen bilasan. Men sen ketsang ushasama. Ushadan qo'ysama. Nomer kerak. Ushasama. Adresim ushasama. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Hovli joy, dacha, bog'larda shuningning bastillari qurdiraman degan insonlar bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlariga murojaat qilishingiz mumkin. Yozing issinda shu ballangiz, o'zingiz cho'milaman deb loyqa suvlari, mikrob tushgan, shu har xil hasharotlarning o'lisi yotgan suvlarga tushmasdan, shuningning ishonchli bog'ingizda shuningning bassin qurdiraman desangiz, bemalol murojaat etishingiz mumkin aziz yurtdoshlar. Keyin shu turistik sauna, finiski saunalar ham kurishi yo'la qo'yganlar. O'zbekiston bo'ylab ustalar bilan bemalol bog'lanishingiz mumkin. Materiallarini xolasangizlar, hammasini o'zlarining yonidan, agar o'zingiz zappasangizlar, shu kelishilgan narxda xizmat etib beradilar. Bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Ma'lumotga skimer qo'yiladigan joyda bu. Support oladigan joy narxi. Mana bassangiz. Bu mazaga qalan aporoklar yechamiz. Kichik qolmas mana. Beton quyishni boshlayapmiz, beton.